Бұйырда қарайла қанақы зор домашны спортивный костюм көріп қолдым. Альфани брендны кейкен. Айнақсы екі қат айолы үшінші де ау құлай екен. Сәбәбі маға бұй адам амныққа фасоны бол. И материалым жүдем юмшақ қыны. Нарқыны ісі қозы көрамыз. Демек, пәште 70 доллар нарқы. Но Black Friday де. 35 dollarga berilyapti. O'ylaymanki, uyga kelganda juda ham qulay. Narxi ham unaqa qimmat emas. Skidkada ancha arzon bo'lyapti. Hozir razmerimni topib kiyib ko'raman, yo'qsa balki olarman, chunki juda ham fasoni yoqdi. Aynan ikki qat ayollar uchun juda ham udobniy ko'rinyapti. Assalomu alaykum hammaga. O'rtoqlar qalaysizlar, zo'rmisizlar? Bugun Amerikada Black Friday kuni, ya'ni juda ham ko'pchilik, ayniqsa chet eldagilar buni yaxshi bilsa kerak. Qora juma degan sale bo'ladi. Bu aynan Thanksgiving day bayramini ertasi kuni bo'lib o'tadigan juda ham arzon narxda olinadigan hamma narsalarni nihoyatda arzon narxlarda xarid qiladigan kun hisoblanadi. Ko'pchilik bilsa kerak bu haqda. To'g'risi juda ham uzoq aylandim va charchab qoldim. Deyarli xarajatlarimni qilib bo'lib, endi sizlar bilan salomlashishga o'tdim. Uje videoga yakun ham yasamoqchiman. Chaqaloqchaga kiyimchalar oldim. Yangi mehmon uchun kiyimlarni tanlayotganimda videoga olmadim, sababi sizlarni ozgina intriga qilgim keldi, qiz o'g'illigini hali ma'lum qilmaganim uchun. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, ijobiy fikrlaringizni izohlarda qoldiringlar deb videomga yakun yasayman. Tomosha qilganlaringiz uchun hammalaringizga rahmat.
God bless. One day I go to the long way, New York.